Assalomu alaykum, Instagram xalqi. Срочно kirdim, срочно Instagramga kirdim. Buguncha dam olaman degandim Instagramdan. Lekin ammo mana bemaza rejissyorni intervyusini ko'rib, давления larim miyalarimga chiqib ketdi. Ahad Qayum, senga quta bormi? Senga quta bor ekanmi, блядь, долбоёб. Seni ko'tingdagi po'qlaringni aytib beraymi? Star House reklama qilib yotibsan, hech kimga kadastr chiqmayapti. 16 yoshda mashinaga o'tirgizib qo'yib Sabrinani urib yubording, yaqinda operatsiyasi bo'ldi, qochib yurding, блядь, долбоёб. Endi bu yerda quta bormi senga? Quta bormi bemaza bemaza qo'ndi urug'i ko'p deb, блядь. Abbos o'rtog'ingligini bilamiz. Hozir mana shu rasm qo'yib qo'yaman. Endi iltimos qilsa yugurib kelib, "Ey долбоёб, sen ko'rmadingmi u qizni oldiga kirib nimaga intervyu olmading, ебан?" Bu ko'tvatda ikki tomonni ham eshitish kerak. Ana Abbos kartoshkachi, наверное, iltimos qildi shekilli, потому что ikkalasi o'rtoq. Iltimos qildi shekilli, yugurib kelibdi anaqaga, больница ga. Bo'ldi ukam, biz yordam beramiz, bo'ldi. Saunada 16 yoshlilarni klipga olib chiqaman deb sikib yuramiz-u billa. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bu joylarda men yordam beraman. Kim bu gap? Bir bemaza intervyuing ko'ngllarim aynib ketdi oxirigacha. Ano doktor jurnalistlardan, kameradan qochib yurgan odam qanday rozi bo'lib qoldi senga kameraga tushishga? Блядь, kun uz keldi, qalampir keldi, chiqmasdan qochib yuruvdi-yu, qandoqdan rozi bo'lib qoldi. Shunday bilinib qopti, блядь, подставной intervyuligini. Ебан, kirib ko'r, nimaga dokumentlarini tekshirmang, dokumentingizni hozir ko'rsating, diplomlaringizni hozir ko'rsating demading. U vrach ginekolog-ku, qolgani зубной lar-ku. Долбоёб, kommentariyni o'chirib qo'yibsan. Men maza qilib so'kib yozmoqchi edim. Ебан, тупорылый, qorni katta гандон, shunaqa ishonasan ekan shu doktorlarga qoningni oldir. Aptini qara, baqaloq. Vrachni ahvolini, usti-boshini qara, блядь. Главврач ni usti-boshini qara. Ey, главврач ing haqqoniy ekan, прям hammasi haqqoniy, haqqoniy deb qayta-qayta gapiryapsan. Nimaga aktrisalik qilib o'zini o'likka savolyapti? Ay yuragim deb nima aktrisalik qilyapti? Ahad Qayum, oxirgi situatsiyalardan keyin seni itam уважать qilmaydi O'zbekistonda. Всё. 16 yoshlilarni aldab seni klipga olib chiqaman, yur, yur, klipga olib chiqaman, yur, yur deb hammani ota-onasini aldab qizingizni звезда qilaman deb saunalarga olib borayotganingni hamma biladi. Xonzada Star House direktori bilan billa, bu direktorni ham qo'shib olding endi. Гандон, блядь, nech pul berishdi senga? Bekorga aytmaydi, bemaza qovunda urug'i ko'p. Kartoshkachi гандон sikivording hammaga iltimos qilaverib, ana Abbos ko't. Abbos ko't sikivording уже hammaga iltimos qilib, meni maqtab chiqinglar. Meni bir narsa qilinglar. Qo'lingdan kelmayapti kartoshka. Antoshka, Antoshka, пойдем копать картошку, sikivording уже. Hammani sikivording yalinib. Iltimos meni maqtab chiqinglar deb. Ahad Qayumiyni qo'lidan qo'toqni ish kelmaydi, потому что ko'ti po'q uni. Ko'ti po'q. Star House'da 300 ta, 400 ta, bir 500 ta odamni anaqasi chiqqani yo'q kadastri. Sabrinani operatsiyasida qochib ketdi, chet elga qochib ketdi. Ozdopani orqasiga yashinib oldi. Endi bunisi bir bemaza bir qayt bitta gapni qaytaraveradi, bitta gapni. Ha, гандон, haqqoniy intervyu qilyapsan ekan. Kokosh o'sha yerda yotibdi. Haqqoniy intervyu qilyapsan ekan, o'sha kokoshni oldiga kir, kokoshni oldiga kirib suhbat qil, qornini ochtir doktorlarga. Hech kimga ochtirmayapti. Nimaga kokoshga выписка bermayapti? Этот mana kecha kokosh bilan gaplashdim, klinika yopiq, ovqat ham olib kelib bermayapti dedi. Kecha kechqurun gaplashdim, klinikani mana hamma dokumenti to'g'ri ekan, nima печать i tiqib ketishdi klinikani. Yopishtirib ketishdi, mumkin emas deb. Ishlash mumkin emas deb yopib ketishdi klinikani. Kokosh o'zi yakka qolib ketgan, ovqat olib kirishmayapti deydi. Hech kim mendan xabar olmayapti. Выписка ham bermayapti. История болезни ni bermayapti, men ketay desam deyapti. Qo'toqqa yolg'on gapirasanmi xalqqa, Ahad Qayum? Yopib ketdi-ku больница ni. Tekshirib ketib yopib ketishdi-yu. Антисанитария deb. Ha, урод, qo'rqmaysanmi xalq qarg'ishdan? Ahad Qayum, sen, блядь, bir kun avariya bo'lib aminga kirib ketasan. Iflos, ano этот Star House'ni ofisida ano qanchiq bilan yashashingni bilamiz, Sitora bilan. Yaqinda Sabrinani urib ketgan aktrisa bilan yashashingni bilamiz. Hamma biladi uni. 16 yoshli bilan yashab yurishingni. 16 yoshlikda hamma reklamaga tiqyapsan. Seni nimaga этот малолетка larda ishlatayotganga qamamayaptikin Ahad Qayum? Bilamiz, pulini sen olgansan. Mana ozda intervyu berdi-yu. Senga bergan pulini sen olgansan u qizni. Значит, voyaga yetmayotganlarni ishlatib yuribsan ekanda. Hali Sabrina borsin, sudma-sud sen ko'tti ko'tiga sikadi, qarab turgin. Hali u дело Sabrinani kutib turishdi, Ozdapa ham, boshqasi ham. U situatsiyada Ozdapani orqasiga yashinib olding pul. Biz artistlar pul to'plab Sabrinaga to'plab bersang, гандон. Sabrinaga to'plab ber, kartasi blok bo'lib qopti. Puli yo'q, hozir qiynalib o'tiribdi. Sabrinaga to'plab ber, haromi. Va biz artistlar qarab turmaymiz, pul kerak bo'lsa to'plab beramiz. To'plab ber Sabrinaga. Sendaqa haromxo'rlarni deb Ahad Qayum. Ikkita odam bir umrga invalid bo'lib qoldi. Bittasi Sabrina, bittasi Kokosh. Bilasanmi, qanchadan keyin bitadi? Bilasanmi abdominoplastikani chirishi? Блять, гандон, nekroz degani doktorda ошибка si bilan bo'ladi, boshqa narsa bilan bo'lmaydi. Nekroz только doktorda тупой ligidan bo'ladi, xolos. Boshqa bu yerda fakt yo'q. Fakt, qanaqa fakt izlayapsan? Asha Abbos ko't iltimos qildi, kelib intervyu olyapsanmi? Haromi? Ey, bu nekroz только doktorda ошибка si bilan nima тупой san, блядь, гандон? Sabrinani invalid qilib qo'yding, endi bu yoqqa o'tdingmi? Jasminni yo'qotaman, men chiqdim, 100 ta advokat oldim. 100 ta advokatni asha Star House'ga ishlatgin, odamlarni kadastrini chiqarib bersin. Jasminga ishlatmasdan, pulingni ketkazmasdan. Star House'ga ishlat, kadastri chiqsin наконец-то уже. Odamlarni gazini o'tkazib bergin, reklama qilib aldab odamlarni sikib yubording. Boykot ko'tingga tiqqin, boykotingni qo'ttoq ham qo'lingdan kelmaydi. Qo'ttoq ham xot butun O'zbekistonda advokat qilib olib chiq. Qo'ttoq ham qo'lingdan kelmaydi. Этот как правда egiladi, bukiladi, sinmaydi. Ahad Qayum. Advokatga puling yetmayotgan bo'lsa, mana bitta tillamni beraman, sotib ishlat. Yordam beraman o'zim. Nima informatsiya kerak? Nima informatsiya kerak? Star House'da boykot qilish kerak birinchi o'rinda. И seni boykot qilish kerak reklama qilayotganing uchun. Iltimos, iltimos qizlar, Ahad Qayumdan jabr ko'rgan qizlar. Meni reklama telegramim bor, nimada, страница da. Ahad Qayum aldab chaqirib, klipga снимать qilaman deb aldaganlar. Reklamaga yozinglar, reklama deb yozilgan joyga yozinglar. O'zim лично javob beraman, срочно chiqib jabr ko'rganlar, mana biz uni boykot qilamiz, срочно. Shuncha pul ketkizguncha odamlarga anov uyini sotgan, uyini kadastri yo'q, uyini gazini qilib ber, свет ini qilib ber, ambassador bo'lib 3 ta uyni olib olding. Ofisda olib olding, xalqni aldading. Sabrinaga nimaga shuncha pul ishlatmading? Sabrinani seni deb urib ketdi-yu. Nimaga ishlatmading? Hozir Ozdopani konsert o'tib, Sabrina mayda borsin, ko'ttingni ayiradi, qarab turgin. Hali seni o probleming bo'lib menga vaqting ham bo'lmaydi. Boshingda 100 ta problema turibdi. Hezalak, qonni katta урод. Урод, qo'lingdan qo'ttaqni ish kelmaydi. Ahad ko't. O'l qo'rqoq, o'l qo'rqoq. Kommentariyga yozganlarni endi ichki ishlar shug'ullanadi. Menga yomon kommentariy yozayotganlarni ichki ishlar shug'ullanadi. Qo'lingdan qo'tadi ish kelmaydi. Shtrafini to'layman. Necha pul to'lash kerak? Hech qanaqa yo'qotolmaysan meni. Ko'zingga buni o'yib o'yib turaveraman baribir. Tosirayib shtrafini to'lab.